Turkiyaning nufuzli tibbiyot klinikalaridan jalb etilgan malakali mutaxassislar Samarqand viloyat bolalar ko'p tarmoqli tibbiyot markazida bo'lib, ehtiyojmand oila farzandlarini chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazdilar. Bolalarni qo'llab-quvvatlash jamoat fondi tomonidan Sog'lom kelajak aksiyasi doirasida o'tkazilgan tibbiy ko'rik tafsilotlari hozirgi lavhamizdan o'rin olgan. E'tiborli jihati ushbu xayriya aksiyasi jamoat fondi tomonidan to'liq moliyalashtirilib, aholi uchun bepul tarzda amalga oshirilmoqda. Samarqandda o'tkazilgan tibbiy tekshiruvda nafaqat hudud aholisi, balki qo'shni viloyatlardan ham murojaat qiluvchilar soni ko'p bo'ldi. Diagnostika tekshiruvlari natijasida 212 ta umumiy xirurgiya, 82 ta kardiologiya va 68 ta murakkab plastik xirurgiya yo'nalishida bolalar tibbiy ko'rikdan o'tkazilib, ularni reabilitatsiya qilish va keyingi bosqichda operatsiyaga tayyorlash uchun saralab olindi. O'zbekistonga 5-marotaba kelishim. Yana kelasanmi deb so'rashganida har doim ha deb javob beraman. Biz O'zbekistonni yaxshi ko'ramiz, uning xalqini ham yaxshi ko'ramiz. Ular o'z ustida juda ko'p ishlayapti, taraqqiy etmoqda. Agar bizning ham bunga kichik bo'lsa-da hissamiz qo'shilayotgan bo'lsa, bundan faqat baxtiyormiz. Imkon topilgan har bir fursatda O'zbekistonga tashrif buyuramiz. Men bolalar jarrohligi sohasida faoliyat yuritaman. Bu yerga kelganimdan so'ng ayniqsa tibbiyot sohasi, shifokorlar va ularning malakasini ko'rib, fikrim butunlay o'zgardi. Shifokorlar juda tajribali, juda iqtidorli. Ular o'z mamlakatini, sohasini rivojlantirish ustida tinimsiz ishlayapti. Aksariyatlarining xorij bilan aloqalari mavjud. Germaniya, AQSh, Turkiya bu davlatlarda tahsil olgan yoki ishlagan mutaxassislar. Ular amalga oshirayotgan jarrohlik amaliyotlarini ham bevosita kuzatdim. Shubhasiz O'zbekistonda juda bilimli va tajribali ustozlar bor. Men har safar bu yerga kelganimda ilgari bilan solishtirganda tibbiyot sohasi ancha rivojlanganini, kasalxona sharoitlari yanada yaxshilanganini ko'ryapman. Bola salomatligi nafaqat ota-ona uchun, balki butun jamiyat uchun ham baxtdir. Bir farzand sog'lom bo'lsa, bir oilada xotirjamlik, bir mahallada shodlik, bir yurtda umid porlaydi. Shuning uchun o'tkazilayotgan tibbiy ko'rik bu shunchaki tekshiruv emas, balki bir farzandning kelajagini saqlab qolish demakdir. Mana shunday imkoniyatni bugun turkiyalik shifokorlar taqdim etishyapti. Har bir bolaga mehr, tajriba va ilm bilan yondashmoqda. Ko'riklar davomida aniqlangan turli darajadagi murakkab amaliyotlar may oyining oxirida turk va mahalliy shifokorlar ishtirokida o'tkaziladi. Bu esa o'z navbatida mahalliy shifokorlar uchun mahorat darsi ham hisoblanadi. Albatta, bunday tajriba yurtimizda tibbiyotga qaratilayotgan e'tibor qolaversa, inson qadri uchun tamoyilining nechog'lik yuksak qadriyat ekanligini amaldagi ifodasidir. O'g'ilchamni olib keldim mana. Gipospodiyasi bor. Bizlar o'zi ancha yildan beri shiga ketamiz. Bizlar punktdan telefon qildi, hozir boringlar dedi, shiga kelgan dedi. Qani qabul bo'lyapti dedi. Keyin keldik shiga mana. Turkiyadan kelgan dedi. Doktorlar, vrachlar yaxshi dedi, mutaxassislar dedi. Shunga keldik mana. Xudoga shukr mana ko'rdi. Bir ikkita narsa buyurdi. Xudo xolasa mayda oxirida yana kelamiz dedi, ko'ramiz dedi. Xudo xolasa qarashamiz shu bolachaga dedi. Shunda xursand bo'ldik endi. Tibbiyotimiz rivojlanyapti. Prezidentimizga rahmat, mana e'tiborlari uchun, bolachalarimizga qarash etgani uchun juda ham katta rahmat. Odam farzandi bo'lsa, dunyoda undan ortiq xursandchilik yo'q. Ayniqsa sog' bo'lsa, undan quvonchli narsa yo'q-da. Bu yerga Turkiya davlatidan mutaxassis doktorlar kelgan ekan. Men o'g'limni davolatish uchun olib ko'riklardan o'tkazdim. Turk doktorlari o'g'limni operatsiya qilish uchun Turkiya davlatida o'tkazamiz deyishdi. Endi plastik operatsiya kerak. Bunga katta mablag' ketganligi uchun budjetimiz yetishmaganligidan bunga yordam mablag'larini bolalarni qo'llab-quvvatlash fondi tomonidan ajratilgan ekan. Biz bundan xursandmiz. Mana shunday bolalarni qo'llab-quvvatlab ota-onalarga imkon qadar yaratib beryapti qulayliklar. Biz hammasidan xursandmiz. Prezidentimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Mana shunday imkoniyatlar yaratganidan biz minnatdormiz. Xorijlik mutaxassislarni ko'proq O'zbekistonga jalb etish, nafaqat tajriba almashish, balki murakkab amaliyotlarni bamaslahat, mahorat darsi sifatida o'tkazilishi o'zaro fikr almashish maydonini ham yuzaga keltiradi. Tibbiy ko'rik uchun turk shifokorlari huzuriga kelgan bemor bolalar va ularning ota-onalarining quvonchini ko'zlaridan anglash qiyin emas. Ular yurtimizda yosh avlod salomatligi yo'lida olib borilayotgan hayotbaxsh islohotlardan mamnun. Bu kabi tajriba almashuv aloqalari respublikamizning boshqa hududlarida ham davom ettiriladi.